Hamaga salom do'stlar, sizlar bilan men jamoalonchilik, hurmatli obunachilar do'stlar, Novosti ishqozlari, mana shu chorvachilik bilan shug'ullanib kelayotgan akalarimiz. Hamaga omad tilayman do'stlar. Bugungi video rolimizda mana shu ikkala buqa va bu yerda bitta sigirimiz bor. Shular haqida bo'lar videomiz do'stlar. Mana shu buqalarimiz Gerfrod zotidan ekan do'stlar. Juda ham yoshligida Qozog'istondan olib kelingan, juda ham yoshligida olib kelingan deyshyapti. Bir ikki oy oldin olib kelingan ekan, lekin hozirgi paytda ko'rib turganlaringizdek et olib semirib ancha o'ziga kelib qolgan. Buni yana bir 3-4 oy baqilsa katta novoslardan bo'lib yetishadi. Hozir buni sizlarga tarixini, nimasini tushuntirib o'taman do'stlar. Video oxiriga like bosib qo'yasizlar, hurmatli obunachilar do'stlar va kanalimizga mehmonlar albatta obuna qo'yinglar. Hozir videoni boshladik. Hurmatli obunachilar, mana videoyimizni boshladik. Mana ko'rib turganlaringizdek novoslarimiz 2 ta. Bittasi qora, bittasi sariq. Noqulaychilik o'tyapti. Bu novoslarimiz olib kelinganda qancha hajmda edi? Kichkina. Yo, kichkina bo'lgan-a? O'zimizning buqalarga qaraganda 6 oylik bo'lgan. Yiriydi-ku. Ha? 6 oylik buqachalar bo'lgan. Qozog'iston ger nima deysiz? Gerfrod. Gerfrod degan zotli novoslardan ekan bular. Bular ana endi baylovda turgan uchun ozgina endi shumlikni ham boshladi bular. Hurmatli do'stlar, agar novos boqmoqchi bo'lsalaring, mana shunaqangi novos boqsalaring, tez semirib, tez katta bo'lar ekan va go'shtga boqilar ekan bular. Bulardan zot ham olsa bo'larmi? Bulardan zot ham olsa bo'lar ekan. Ko'rib turganlaringizni mana orqa taraflari ham ancha et kirib qolgan bularga. Hozir bir yoshga to'ldimi? Yoshiga to'lmagan hali. 8 oylik bo'lgan buqalar. O'zimiz novoslarga qaraganda ancha nima deydi, shakli, shamoyishi, nimalari, tuzilishlari boshqacha bo'lar ekan. Lekin et olishlari tez bo'lar ekan bular. Agar shu novoslardan olib kelib boqilsa, Galishtin novoslar bor, mollar bor. Turli tuman mollar ko'p O'zbekistonda. Lekin bular turi ham o'sha Qozog'istonda Gerfrod degan novoslardan ekan, mollardan ekan. Bular asosan shu aytilyapti, mana egalari aytib o'tishdi. Asosan yemga, go'shtga boqiladigan novoslardan ekan. Bularga nima berib boqib turdingiz aka? Bardi beraman. Ha? Bardi. Bardi nima edi u? Molni maxsus ovqatlardan. Ha, molni maxsus ovqatlardan. Bardi degan narsa bo'lar ekan. Men o'zim kepak. Ha. Kunjara, kepak, non. Ha, kunjara, kepak, non. Aralashtirib bir mahal berasizmi, ikki mahal? Ikki mahal, ertalab, kechqurun. Ertamatan va kechqurun berilgan. Desertdan bor. Desertdan qaysi? Desert. Anaqa. Ha, qaysi? O'tam beriladi. Ha, mana anaqa narsalar ham berilgan ekan. Chiqqan ama. Ya ketib qoldi ular, e? Ketib qoldi mana ular. Ma. Ma, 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 ma. Shunaqa gaplar do'stlar. Agar qiziqsalaring, shu novoslardan olib kelib boqinglar do'stlar va biznes yo'nalishi bo'yicha qisalaring 10 ta, 15 ta, 20 tagacha boqilsa ular yaxshigina pul tashlab ketadi ular. Xullas, bir so'zini aytganda. Yo'q, 8 oylik bo'lgan novoslar ko'rib tursin mana. Go'dasi erik, et olib qolgan novoslar tez semiradi bular, shu taraflama yutug'i bor. Bizni novoslar bilmayman endi, ko'p men o'zim novos yemlab sotmaganman, boshqarmaganman, lekin semirishiga qaraganda bularda farqi bor ekan. Tez semiradi va tez o'sadi. Tez go'shtga kiradi. Shunaqa gaplar do'stlar, bular hozir kakras 8 oylik bo'lgan, hozir bo'sh qovarildi, bular baylovda turadi. Hozir sizlarga tayini ko'rsatib o'tib ketaman do'stlar. Lekin hozir yaqinroq kelib olaydigan bo'lsak, mana bu novoslarimiz Qozog'iston Gerishtin degan novoslar ekan. Bittasi qora, bittasi sariq. Yuvosh bo'lishar ekan bular, quloqiga pechatlar urilgan. 71, 81, 47, 40 degan raqamlar qo'yib qo'yishman. Nechkilar chiqib qoladi endi ular? Xabaringiz bor? Bular yana qancha boqasiz nasib qilsa? Nasib qilsa 1 yil boqiladi. Ha, yana 1 yil to'liq boqasiz. 1 yil boqiladi. Yerayot. Ha, bo'ldi. Nasib qilsa yana 1 yil boqib, kakras bir 1 tonna, 1 tonnadan oshirib yasaganda, xudo xohlasa nasib. Ha? O'sha paytda bir chiroyli chaqirsangiz 250 kilo 250 kilo qulplab qo'ying, chiqib ketmas. Hurmatli do'stlar, mana hozir mana ko'rib turibsizlar, bugun 24-may. May, yana oradan bir yana 1 yil o'tgandan keyin xudo xolasa chiroyli video qilib chiqaramiz bu mollarni.
qancha pul ketgan, qancha yem qilgan, qancha harakat qilgan bu novoslar endi qanchaga ketadi. O'sha paytda sizlarga chiqaraman, o'shanda o'zingiz guvoh bo'lasiz. Hozir bular tayini taxtalarini ko'rsatib o'taman sizlarga. Bu yerda mana pauza ham qilganmiz, prime ketyapti, hech qanday video kesilmaydi. Mana bu sigirimiz qanaqa sigir ekan? O'zimizni yiriroq sigirlardan. O'zimizni jaydar sigirlardan. Hozir yangi tuqqanida 20 ta beradi bolingan. O'zi shundoq bolasiz, qornida ham bo'lmagan. 8800 ga olingan. Yangi tuqqanida 20 ta beradi dedi hozir. Nech litr bu yerda qisir bo'lib yurdi pastda, lekin suti bor. Hozir 17 ta, 16 ta beradi. 17 litr 16 litr beryapti sizga bir kunda. Ertamatdan soqqani, kechqurun soqqani. Kech paytgisi shunaqa chiqadi. Ha, bo'ldi. Sigirimiz erkak sigirlardan ekan. Bularni boqish joyi mana oddigina mana taxtalar do'stlar. Ko'rib turganlaringiz, mana taxtalar qilib qo'ygan. O't, yem, kunjara, non, har xil narsalar bilan boqilyaptigan. Tegi taxta mana ko'rib turganlaringiz, bu yerga o'sha axlat musor sidiklar tushadigan joylarni ham qilib qo'ygan mana. Oddigina mana ertasi shiperligi uchun okey, korobka qoqilgan shiperda. Issiqda ham o'tkazmaydi, sovuqda ham o'tkazmaydi. Lekin agar shiperda o'zi bo'lsa, vash isib ketadi, bu. Mollar hozir qochib qolgan. Issiqda uncha semira olmaydi ham, bo'lmasa. Qishda yaxshi semiradi deyishadi. Tepalari ko'rganlaringizda, agar sizlardan shunday holat bo'layotgan bo'lsa, oddigina mana buni pokaklarda qo'yib turib, karton bilan yashirib qo'ysalaring, shamolda bir narsalarda uchib ketmaydi. Shunaqa gaplar do'stlar, kanalimizga mehmonlar obuna olib qo'yasizlar do'stlar va like bosib qo'yasizlar. 17 litr, 16 litrgacha sut beradigan sigirimiz. Ha, jo'naylar endi. Ha. Vaqt-vaqt jayinglar. Bular juda suv ichmas ekan, ha? Sekin belab qo'yaverasiz. Ye. Bular shoxi bo'lmasmi-ga, mana shu? Shoxi bo'ladi bular. Chiqadimi? Shoxi bori bor, shoxi yo'g'i bor. Shoxi yo'g'ini o'zimiz olgan. Ha. Semirish uchun olsam bo'ladi, shoxsiz. Nimaga u shoxi bilan? Ha, o'sha hisobi. Shoxi bor, shoxi ketib qoladi. Ha, dag'am bormi? Bo'ldi, bu lasrlar shunaqa ekanda, shoxi yo'qi tez semiradigan, ha? Bo'ldi, bo'ldi. Aka, rahmat katakon. Hozir bilmayman, boylik. Bo'ldi. O'sha tarafdan haydab olaman. Qaysi birini haydaydi? Ha, shetda belaysizmi? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Demak, mana hurmatli obunachilar, bu hozir novoslarimizni bu yerga qanab qo'ydik. Oddigina mana tomi shiper bo'lgan va setkadan o'ralgan joy ekan. Taylari quruq tuna, zakonni turibdi, mana ko'rib turganlaringiz. Bu yerda mana oxir qilib qo'yilgan, mana ko'rib turganlaringiz. Oxirimizda mana yemni yeb, o'tni yeb, bir boshdan ashdan o'ynab yuraverar ekan bular. Ikkovi ham bitta bitta tuqqanmi? Yo'q, bitta emas, zoti bir, lekin boshqa nimalar. Bular lekin jo'n novoslarga qaraganda shoxi yo'q bo'lganligi uchun ham juda ko'p suzishmas ekan, ha? Shoxi borlar suzishib bir-biriga kirib ketadi. Qalaga chiqsa shoxi borlari bilan ham suzishaveradi. Ha, faqat bu yerda suzishmaydi. O'rganib qolganligi uchun, ha? O'rganib. O'rganib qolganligi uchun juda qattiq suzishmas ekan. Bir xil novoslar bular buzib, mana devorlar o'yib, oxirlar tushirib, hamma yoqda vayron chiqaradi, bilsalaring do'stlar. Bular endi bitta joyda o'sganligi uchun juda suzishavermas ekan. Ertamatdan kechqurun yemaydi. Mana ko'rib, xo'raligini qarang buni do'stlar mana. Pastda o'zini oyog'ini tagiga olib qo'ygan nimani ham yeyapti o'zi. Qorni to'q bo'lmasa, lekin xo'r ekan. Bir-biriga qiziqib, o'tni yeb, semirib, dombillab, so'mlab yurgan novoslarimiz do'stlar. Ha, yaxshi. Hali aka, cho'ntakka daromad. Novoslarni ko'paytiraveraing, xudo xolasi chiroyli chiqarib turasiz.